Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana bugun 16 sentyabr haftaning muborak juma kuni. Hammangizga juma ayyom muborak bo'lishini tilagan holatda biz sizlarga Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Eskarab dehqon bozoridan, mana qo'y bozoridan sizlarga qo'chqorlarimiz, sovg'alarimizni, narx-navolarni yoritib beramiz. Albatta qo'ldan kelgancha xato va kamchiliklar uchrasa oldindan uzr so'rab qolamiz. Bo'lmasa boshladik. Dollar kursimiz 10950 so'm bo'lyapti. Rubl 183 so'm 80 tiyin bo'lyapti. Qozog'iston tengasi 23 so'm 05 tiyin bo'lyapti. Qirg'iziston so'mi 133 so'm 93 tiyin bo'lyapti. Go'shtimiz qo'chqor go'shti 90 ming, avvoz go'shti 80 minggacha sotilyapti. Lekin akalarimizdan boshlaymiz. Aka assalomu alaykum. Qo'chqorlar nechta bilan bo'lyapti? 2 million 200, 2 million 300. Trigveslariga keladigan bo'lsak, 2 yashar. Yoshlari 2 yashar, trigveslari 45 kilo sal yuqoriroq holatdagi qo'chqorlarimiz ekan. Mana qo'chqorlarning savdosi bo'layotgan joylardan ham olamiz. Aka assalomu alaykum. Necha million bo'lyapti? 2 million balosini 21, 2 million, anasını 22 kılışı yaptı. 2 milyon, 2 milyon 100, 2 milyon 250 sodası böyle. Satılgan varyantını görüyor işçi. Eke ne çöl buldu? Buldu. Ama eke ne çöl buldu? 19'dan kayıttı. 19'dan kayıttı. Doğru. Selamun aleyküm. Ne çöl buldu? 1 milyon 900 milyon. 1 milyon 900'dan. Telle bağlışkı. Vermediyiz. Aldınız mı? Bu oldu bana. 1 milyon 900 lira maaş koçkocalarımızı aldı. Bu. Sekin tanıştırışta devam ediyoruz. Şöp durun. Ekelerimizden soruyoruz. Koçkar diyoruz. Oradan egen. Bana 45 kilo. 3 gözlere gülüyoruz koçkarlarımız. Eke selamun aleyküm. Herde koçkarı. Üç köprükten. Özümüzde üç köprükten kildirilgen egen onu. Pulu neç buldan mı yaptı ki? 2,5'den kâmi. 2,5'den kâmi. Soğuk dolar kaç oldu? 2'den soğuk dolar soğuk. Telefon rakamı kaldırır mısın? Eğitin. 97. 97'lik kodu bulan? 966. 966. 85-65. 85-65. Rakamları ki telefon kulası. Ben şimdi bana koçkarlardan gerek olsa. Boğulanışız mümkün. Vay, dot diyeken bana şehirde durgan. Sarı. Qo'chqorlarimiz mana toza Tojikistondan keltirilgan qo'chqorlarimiz tirik beslariga 40 kilo yuqoriroq 50 kilo mana akalarimiz tortgan bo'lishi mumkin 50 kilo yuqori deyapti biz ko'rganimiz mana olma semiz ekan haqiqatdan semiz qo'chqorlar ekan dumbalari bilan mana olib ko'rsatib qo'yamiz qanchadan bo'lyapti aka bu 2 milliondan so'ra qilishyapti mashinalar 5 oltalasini bir joyga 2 millionda savdosi bo'pti berilmayapti mana qarang Tepasi yursa sotiladi, telefon raqamlarini qoldirib ketamiz. 91. 91lik kodi bilan 113 65 65. Dastavkasi qanday bo'lyapti aka? Vodiy bo'ylab kelishamiz. Tasha berilaveradi. Bo'ldi, vodiy bo'ylab kelishilgan holatda dastavkalarni qilib berilaveradi aka. Mana shu yerda turgan sog'liq qo'ylarimiz qayerga yo'l olyapti aka ko'raylikchi. 1 milyon 650'ye berilmeyapti ekan. Akamiz 100 ming ziyon qilyapman deydi. Ha, joni sog' bo'lsin. Martlar ham bor ekan, mart odamlar ham ko'payursin. Bo'ldi. 100 ming tepasiga qo'shib yuborib olaman deganlarga. Haydi. Bo'ldi, xaridori shitta ekan. Telefonlar qoldirmaymiz. Uni qo'chqorlar kimdan ekan aka? Bo'ldi. Damirayotgan joylardan ham bor ekan hozir. Aka bu qayerdan kelgan qo'chqorlar? Qirg'iziston, Bishkek. Junlari olinmagan holatda. Mana hammasi damda oyatdi. Bu yerda necha bosh aka? 20 bosh. 20 bosh. 100 bosh. Uyda 200 bosh. To'xtab turing, to'xtab turing. Bu nima qilyapti bu yerda deydi-ku. Mana qarang, yotishini. Hadiyom. Kecha tushgan. Mazza qilib uxlayapti, hali vaqt bermaymiz. Nech pul ekan aka? Ularni 1 million so'm baho etyapmiz. 1 million 500 baho etilyapti. Tirik beslariga 35 atrofida keladigan aralash. O'zi qo'chqorlar.
Sağlığı yan var ekan, aralaş. Bir joyga nechta puldan berib yuboramiz ekan? Bir joyga kelishamiz, aka, beramiz. Qancha? 12. Kelishamiz. 1 million 200 akamiz kelishamiz deyapti. Xudo xolosa, mana kelishadigan joylari bor shekilli. Telefonlar qoldirib ketamiz, aka. 99 lik kodi bilan 992 88 57 raqamlariga telefon qilasiz. Xonadonida yana 200 ta mana shunday sovliq qo'chqorlardan Qirg'izistondan kelgan sotdor qo'ylardan to'g'riroq qilib aytganda kecha tushdi mana zo'r. Dastavkasini qanday qilamiz aka? Kelishamiz dastavkasini ham. 5 ta o'g'inga, 10 ta o'g'inga, 10 ta o'g'inga kelishamiz. 5 ta olsa vodiy bo'yida dastavkasini qilib berasan? Bo'ldi, akamiz mana o'zini ham ko'rsatib qo'yamiz. 5 ta o'g'inga dastavkasini vodiy bo'yida qilib beramiz deyapti. Omadini bersin akamizni. Biz sekin tanishtirishda davom etamiz. Bo'lidigan gapni gapiryapti akalarimiz. Savdosi qancha bo'lyapti? Hozir sekin bilamiz. Akalar, assalomu alaykum. Nech puldan bo'lib ketdi? 2.5. 2.5, 2.5 yo'q deyapti akamiz. 2 dan 2.400 atrofida bo'lyapti shekilli savdo. 2.400 atrofida bo'lyapti. Akamiz 2.5 ber deb turdi mana. Zo'r. Qo'chqorlar ham lekin sifat yuqori holatdagi qo'chqorlar. Aka qayerdan keltirilgan bular? Marg'ulon. Tagi qayer? Qirg'iz, Bishkek. Mana tagi kelib chiqishi Qirg'iziston qo'chqorlar tirik vestlariga. Mana barakasi bo'ldi. Tirik vestlariga 55 kilo atrofida keladigan qo'chqorlarimiz. Akani o'zidan eshitib qo'yik. Nech puldan oldingiz aka? 23.5. 23.5. Bo'ldi mana. 2 million 350. Ko'ring, haqiqatdan yaxshi sifatli qo'chqorchalarimiz ekan. Qo'y bozori juda avjiga chiqibdi. Echki so'ragan akalarimiz uchun echkilarni ham zo'rlardan kelibdi. Oxirigacha ko'ring, sekin tanishtirib boraveramiz. Assalomu alaykum, akalar charchamayapsizlarmi? Sog'liqmi bular? Qo'chqormi? Bular qo'chqor aka. Aytdi, qo'chqor narigilar sog'liq shekilli. Bular aralashmi? Sog'lig'i ham bor, qo'chqori ham bor. Sovliqlari qanchadan bo'lyapti qo'zilarni? 800 ming. 800 ming sotilish narximi? Ha, magazin narxi. Magazin. 800 ming. Bularichi qo'chqorlarni? Qo'chqorlarni shuni 2.200 ming. 2 million 200 ga mashin. 1.5 million. 1.5 million. Telefonlar qoldirib ketamizmi? Gapirib bizga. Ya, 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 o'zi chiqib beradi. Shu sotamiz, ha? Bo'ldi, omadingizni bersin. Mana, mana, hurmatli obunachilar, sog'liq qo'ylarni qarang. Ajoyiblardan kelibdi. Mashina yopmang. Buni qo'y. Nima bo'lyapti bunga, aka? Bu qo'yga nima bo'lyapti, qani? Topinglarchi, hurmatli obunachilar. Miyasiga qurt tushib chekilib buni. Hozir sekin aylanib, aylanib. Mana miyasiga qurt tushsa, qo'chqorlar mana shu holatda, bu holatda. Kommentariyada javobingizni kutamiz, nima bo'lganini. Obunachilarimiz ko'proq biladi. Mana aylanib, aylanib, mana tashlayapti hozir. Ketdi, ketdi. Bu miyasiga qurt tushganda buni. Ha, aka? Mana qarang. Bechora qiynalyapti. Bu sog'liq qo'ylar kimdan ekan? Hurmatli obunachilar, mana Edilboyda zo'ridan 3-chi qoringa bug'oz holatidagi sog'liq qo'ylarimiz irrik ajoyib holatda ekan. Buni nechta pul aka? 2.5 million. 2.5 million narx aytyapsa? Aytib beramiz. Ozgina kami bor, kelishadigan joylar telefon raqamlari qoldirib ketamizmi? 99. 99 lik kodi bilan 367 1918. Mana bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Ichkilarimizni ko'ring. Assalomu alaykum. Nech puldan bo'ldi uloqchalar? Uloqchalarni 500 dan maydalari. Onasichi? Onasi 1 million, uloqchalarimiz 500 mingdan barida takachaylar ekan. Bu katta echkilar kimda? Menda. Nech pul? Onasi 1.5 million. Onasi 1.5 million mana ekan. Suti ham bor ekan, ha? Bor. Sotilgan variantdan mana sog'liq qo'ylarimiz 2 milliondan barakasi, uchalasi 6 million. Zo'r. Mana bu yerda ham katta echkilarimiz bor ekan.
Bu kimden ekan? Qirg'iziston Edilboylaridan. Sori bo'yli. Sori emas bu. Edilboyku bular. Nech pul? Nech pul? 2.5 million deyapti. 2.5 million akangiz ham aytyapti. Buni qarang. Aqshatlaridan, ajoyiblaridan. Aka, assalomu alaykum. Nech million bo'ldi yana bola? Yenasini 2.200 bolasini 1.5 million. Yenasini 2.200 bolasini 1.5 million qildi mana. O'chqarcha zo'r. Edilboy deb tozasidan, zotidan. Ishq ovozlariga mana toza zotidan. Nechinchi bolasi? 2-chi bolasi. Ilg'ulab qoldirib ketamizmi? Kishini ko'rib qo'yaylikchi. Kishi mendan yosh. Sizdan yosh. Ha, joni sog' bo'lsin. To'rtchi ekan, to'g'ri. Endi bola qoldirib ketamizmi? Ketta sotamiz. Uyg'on. Dopinglar bilan kelibsiz-da? Ha, dopinglari bilan kelibsiz-da? Ha, bu. Mana yebichilar nima shunday qilib tekshirib beradi, mana makkani yaxshi yeyapti. Yebichilar. Oldingizmi? Ha, yo'q. Hech bo'lsa sotilyapti. Qanchada? 750. 750 tane sovg'alarimiz. Savdo bo'layotgan joylardan olamiz. Bor baraka. Bor baraka bo'ldi. Nech pul bo'ldi aka? Mana hayot. 17. Noqonuniy 750. Indeksga noqonuniy. Jupagami? Jupaga 1.750 arzon. 17 ya. Bu ertaga. Mana joydari. Sovliq qo'chqor aralash ekan 1.300 dan. Bu qo'chqorlari qancha? Qo'chqorlari 1.300 dan, sovliqlari 1.200. Sovliqlari 1.200, qo'chqorlarini 1.300 dan akamiz mana sotishyapti. Telefonlar qoldirib ketamizmi? Ayting. 91 lik kodi bilan 655 88 17 zo'r. So'raganlar bo'lsa, baytarchamiz mana 2.800 savdosi bo'pti. Berno, yosh qancha buni? 3 oylik. 3 oylik. Har erkagi 7 oylik. Bu echkilar nech bo'lgan? Echkini 1.400 qilishdi. Uchalasini. 1.400 mana uchalasini savdosi bo'pti. Echki bilan qulunchcha bu. Qulunchaga akamiz telefon raqamlarini qoldiramiz. O'tta ko'rinayotgan mushuq qora. Ana kelyapti ekan bu yoqqa. Bu nechi pul? Buni 4.5 million qilish. 4.5 million qilishdi, berilmayapti. Sizda ko'pmi yana? Qo'ylardan topilaveradi. Telefonlar ayting o'sha 90 lik kodi bilan 230 2 68 68 22 22 raqamlariga telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Hozir mana o'sha to'yda ham olib kelyapti, ko'rsatib qo'yamiz. Mana orqa taraflardan ko'rsatib qo'yaylik. Bunisi erkakmi? Bunisi yosh qancha buni? 7 oylik mana qashqasi bor. Zo'r. Qora bayir. Bo'ylari biroq 30 holatidagi qora bayirlardan. Oyoqlari uzun. Ajoyib. Yollarni kesib qo'yibdi. 4 oy, 5 oyda yollar qaytadan chiqishi mumkin. Telefon qilib bog'lanasiz, mana ajoyib tanlov. Hurmatli obunachilar, shuning bilan bugungi videolarimizga yakun yasaymiz. Xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr so'rayman. Holatda sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Musofirda ko'rayotgan ko'kalarimiz doim sog'-salomat bo'ling. Xonadoningizda tinchlik, totuvlik, baraka arimasin deya sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Sog' bo'ling.